Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Biz hozir mana Premium гостиница siga kelganmiz. Xudo xolasa, yangi ishlarimizni boshlayapmiz. Mana bu yoq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana ishimizni boshlaymizmi, yo'qmi? Yo, дух ingiz yetmayotganmiz, дух im yetmayapti deb ayting. Qon qilding, Nuri, kun bo'yi qon qilding mana shu Aka, narsani. Boshlab yuboraylik. Agar дух yetmasa, дух yetmayapti desangiz bo'ldi. Boshlamaymiz. Boshlaymiz. Bosamizmi? Bosamiz. Aka, mana shuni olib turing. Mana shuni. Keling. Bugun bir tavbasiga tayantirdim man buni. Kel, Mana nima? qarang. Tushuntir mana. Tushuntiraman. Hurmatli muxlislar, yangi o'yin boshlayapmiz. Chikka, pukka degan o'yin. Qarang. Mana Hammasi shtanga bilan. Eshitib turing, mana shtanga bilan chikka и pukka. Xo'p. Man otaman tepaga. Tushgani либо tanlaysiz, chikka либо pukka. Agar sizga chikka tushadigan bo'lsa, man sizni xizmatingizda bo'laman. Bo'ldi. Xohlagan ishingizni aytasiz. Nima desangiz qilaman. Bo'ldi. Agar sizga chikka tushib, либо manga chikka tushib, manga pukka bo'lib qoladigan bo'lsa, man sizga aytaman, man aytganimni qilasiz. Tavbangga tayantiraman. Manga qarang, eshiting. Ha, hamma ko'rib turibdi. Man sizga aytaman. Anu ukam, san yosh bo'lib mani ustimdan qotyapsan, ishlarim etib tashlayapsan, man qilmayman, to'xtat, u yoq, bu yoq deydigan bo'lsa, Afsuslanasan. Bo'ldi. Yo'q, mayli. O'shani deydigan bo'lsangiz, to'xtatamiz. Съёмка bo'lmaydi. Afsuslanasan. Давай. Bosamizmi? Kun bo'yi, bugun kun bo'yi masjidimga kelding san. Bo'ldi. Masjidimga kelding. Bosamiz. Bosamiz. Bosamiz, bolalar. Manga pukka. Sizga pukka. Ha. Manga chikka. Mana tangani ko'rsatib qo'yaylik, mana. Реальный si mana. Mana chikka, mana bu pukka. Bu yerda hech qanaqa narsa uyushtirilmagan. Даже mana operatorimiz ham yo'q edi. Да, да. Qon qildi bugun mana masjidimga keldi. Mana shuni boshlaymiz. Boshladimi? Boshladi. Olib keling, mana yaqinroq olib keling. Sizga qaysi bir edi? Pukka. Pukka, manga chikka. Bularni aytganini man qilar ekanman. Nima desalar ham man qilaman. Ilojim yo'q. Faqat bitta narsa, uzr, mikrofon tushib ketib qoldi. Sizniki, manikimi? Saniki. Maniki tushib ketib qoldi. Faqat anavi qochadigan joyi yo'q. Qochmaymiz, tushundingizmi? Qochadigan joyi yo'q. Aytganini qilamiz. Bo'ldi. Faqat oshirib yuboraman. Ko'ringlar. Oshirib. Keyingi postimizda Xudo xolasa mana xizmatda bo'ladi. Okajon, mana qarang. Faqat oshirib olmang, братан. Bo'ldi. Anavi Tavbangga tayantiraman. Go. Bosdik.